Bo'lsanglar ham tarqatsanglar. Короче, jon. Jonim, yeah. Я чуть-чуть знаю русский. Мгм. Я говорю, ты знаю, да? Да, Ты знаю. Одна девушка там, маленький, Мгм. Индия или Турция, я не знаю. Мгм. У меня видео там: Сардор, Сардор, брат, там помогите мне, короче, там операцию, Мгм. Там операцию, видео, короче, поставить. Сардор гангстер, вот это, меня помогите, короче, девушка. Я, короче, все аудитория, завтра, узбекское время, 22 или 23:00, я, короче, девушка, помощь, короче. Окей. Готовы? Готовы. Точно? Точно готовы. Jonim men, rahmat. Спасибо. Ertaga, говорю, короче, ertaga Ertaga 23:00 da 23:00. Da. Rahmat. 23:00 da, говорю. 23:00 da. 00 da hammalaringizni Hammalaringizni shu efirda shu efirda qizchaga yordam berishga kutaman. Qizchaga, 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 qizchaga qizchaga yordam yordam berishga berishga kutaman. Kutaman. Iltimos, Iltimos, xalqim. Xalqim. Joningiz sog' bo'lsin. Давай, jonim. Давай, пока. Hamma eshitdimi? Ajdar xola, hamma eshitdimi? Hamma eshitdimi? Sizlar bilan birgalikda, shu qiz bilan birgalikda katta bir savob. Bizdan yordam so'rab chiqqandi, biz ko'rib turib e'tiborsiz qoldirishimiz mumkin emas. Вот именно vaqtimiz bo'lsa ham, vaqtimiz bo'lmasa ham shu mehmon bilan birgalikda, Zamira bilan birgalikda ertaga число nechi? Akalar, butun hamma ogoh bo'lsin, xalq ogoh bo'lsin. Toma-toma ko'l bo'ladi. Menda 5 ka bor ekan, menda 1 ka bor ekan bo'lmaydi. Sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi. Pulni katta kichigi bo'lmaydi. Ehsonni katta kichigi bo'lmaydi. Qo'ldan kelgancha, mana yurak amallagancha. Ertaga 4 mi? Ha, уже 4. Уже 4. 4-число, 4 may kuni O'zbekiston vaqti bilan 22:00 da yoki 23:00 da Xudo xolisa qizchaga birgalikda yordam beramiz. Vaqtimizni ajratamiz, ozroqgina e'tibor beramiz. Akalar, bizdan uzoqlashmanglar. Kontentlarni ko'ryapsizlar. Qo'ldan kelgancha qo'noq qilyapman. Уже kechga ovqatlanishga olib bormasam, qorni och qolgan buni. Bergan rizqlaringga rozimisizlar? Bergan, bosgan layklaringga 10 million. Bir soat ham efir qilganimiz yo'q. 10 million bosgan layklaringga rozimisizlar? Bergan rizqlaringga, bergan подарка laringga rozimisizlar? Bizdan uzoqlashmanglar. Sizlar uchun от души чёткий kontentlar qo'yiladi. Hammalaring hurmatdasizlar. Hammalaring chempionsizlar. Sizlar yaxshi ko'raman. Yuragimsizlar. Bizaga video обращение qilib, efirda vakillab aktiv uchun qilayotgan bachalar, eshitib qo'yinglar, o'ng quloq bilan, chap quloq bilan eshitib qo'yinglar. Menga 12 ta kishiga 1 milliondan moneta urilib, 10 ta kishiga 500 mingdan 1 milliondan urilib, 8 milliondan ehson qilib qo'yganmiz biza. 8 million shotlab ehson qilib qo'yganmiz. Biza rizqimizga, mana dimog'imizga yeb.